Do'stlarim qo'ng'iroq qilar har kuni. Ko'rishaylik desa uzrim bildiraman. Vaqtim boru, ammo har kun yarim soat onam bilan suhbatlashib o'tiraman. Asabimni buzmayman men hech behuda. Tongda turib, yo ko'pincha kelib tunda goh soatlab bir dasturxon atrofida onam bilan suhbatlashib o'tiraman. Ziyofatu maishatlar, o'yin kulgu, yarim tunda ko'cha kezib bilmay uyqu, hammasidan mening uchun afzaldir shu onam bilan suhbatlashib o'tiraman. Goh azaga guvoh bo'ldim, gohi to'yga. Nihol edik, mana bugun yetdik bo'yga. G'iybatlaru bidiyatlardan qochib uyga onam bilan suhbatlashib o'tiraman. O'tib ketgan qarindosh va urug'larni bir eslaymiz, shod bo'lsin deb pok ruhlari, unut bo'lsin deb dildagi anduhlari onam bilan suhbatlashib o'tiraman. Chalg'imasdan internet u telefonga vaqt topaman, eng mo'tabar bir insonga, ko'chadagi muammolar teksa jonga onam bilan suhbatlashib o'tiraman. Ba'zilar der, boshqalarchi Ahad qayum, bizlarga ham vaqt topingda aziz do'stim. Xo'p deyman-da, bilganimdan qolmay o'zim onam bilan suhbatlashib o'tiraman.